Maktabdan olimpiadadan yutdim. Vo, bizni o'g'ilchani qara, olimpiadada yetib kelyapti. Yaxshi-yu, lekin bugun yakshanba, maktab yopiq. Ha, o'nlang. Falon viloyatning falon tumanida. Qo'shni Gulmatvoni kimdir pensiyasini o'g'irlab ketibdi. Давление qilib mazasi qochib o'tib qopti. Tezroq yuring. Ular agar ko'chadan topib olgandim. Men senga necha marta aytgandim, o'g'irlik qilma deb? Ey dadam, boshqa qilmayman, urmang. Sen baribir o'g'irlik qilasan. Yo, rostdan boshqa qilmayman. Agar o'g'irlik qilayotgan bo'lsang, qo'lingni urib sindiraman. Qara ya. Xo'p. Qo'shni, molim yo'qolgandi, sizlarni molxonalardan ovoz eshitilyapti. Bilaman shu yerda, olib ketay shuni. Ha, shundan keyin boshqa qilmayman. Endi men.